شیر عزیز عالم آرا Kamoliddin Shukur. Tutganing sovg'ami, jazo muhabbat. Berganing tortiqmi, jafo muhabbat. Turfa xil O'rtanish azoblar ichra qilmoqchisan chog'i ado muhabbat. Oqar suvdek oqdi omonat umr. Kokillar goh orom, goh dor bo'ldi. Kimlar bizni zor-zor o'rtantirdi lek, kimlar bizdan mangu umidvor bo'ldi. Sarkashlik domidan may sizdim tashna. Bir yigit jonimni men kuyga soldim. Qirq yamoq tunimni yelkamga tashlab ostonangdan nari ketolmay qoldim. Ko'p chigal qismatga yo'l topdim, ammo topmadim ming yillik dardga nihoya. Ba'zan rohat berib ba'zan muammo, olov she'rlarimga sen bo'lding doya. Muhabbat mehringga payvassa bu jon, totrigman seni kuylab yuraman. Men seni haliyam sevaman, ishon, men seni haliyam yaxshi ko'raman. Har kimsa o'zicha afsona aytdi, har kimsa o'zicha so'yladi iqror. Kun kelar ming yilli dardimni aytib poyinga tiz cho'kib yig'lamog'im bor. Bilmam shohmanmi yo gado muhabbat, umrim senga bo'lsin fido muhabbat. 18imda tark etganing armon, 40imda kelganing xato muhabbat. Umr iboratmas zavoldan. Nahotki qo'rqmaymiz uvoldan. Opqochamiz ko'zlarimizni mardikorga chiqqan ayoldan. Mansabdormiz, bandmiz shom sahar. Xayollarda pora, tillo, zar. Odamdayin olmadik xabar mardikorga chiqqan ayoldan. Kimning dardi martaba, shuhrat? Kim kun bo'yi to'qiydi g'iybat? To'rt tangangni qizg'anding qismat mardikorga chiqqan ayoldan. U mehnatkash tilanchi emas, haloldan yer haromni demas. Sen borib hol so'ra bir nafas mardikorga chiqqan ayoldan. Nimalarga etding mubtalo, sarson qilding so'qmoqlar aro. Ne yomonlik ko'rding ey dunyo mardikorga chiqqan ayoldan. Mardikorlik eng so'nggi najot, bo'g'zi to'la o'kirik faryod. Yana nima istaysan hayot mardikorga chiqqan ayoldan. Dunyo dunyo sarf etib kuchin, ojizadan olmoqda uchun. Omadingni qizg'anding nechun mardikorga chiqqan ayoldan. Sendan kutib yordam hamiyat,
har kun har tun qilardi niyat, nechun or qilasan jamiyat mardikorga chiqqan ayoldan. Ayol zoti bir nozik xilqat, uni xorlamaklik jinoyat. Beraringni qilmada minnat mardikorga chiqqan ayoldan. Bo'yin gulga uragim keldi, bir termulib qaragim keldi, yig'lab uzr so'ragim keldi mardikorga chiqqan ayoldan. Mardikorga chiqqan ayoldan. Kamoliddin Shukur. Sher Aziz, olam aro. Sherni shoirning o'zi o'qidi.